Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz hamyurtlar, ko'rib turganingizdek, biz Baxmaldamiz. Jizzax viloyati Baxmal tumanida markaziy masjidning qurilishidamiz. Alloh rozi bo'lsin, Muhammad aka juda ham chiroyli ishni boshda turdilar, hashar uyushtirganlar. Minglar qatori mana bizni ham hissamiz qo'shilayotganimiz juda ham xursandmiz va shular orasida ayniqsa Rizvon ukamizni xorijdan kelganlari bizni hammamizni motivatsiya bo'lsin, ibrat bo'lsin. Sog' salomat bo'la turib, qo'l oyog'imiz yura turib, iymonimiz salomat bo'la turib, Alloh shuncha ne'mat nasiblab turib, agar biz kelmasak, ertaga Allohni oldi nima deb javob beramiz, to'g'rimi Rizvon? Nima deymiz mana shu hozir bizni tomosha qilayotganlarga? Qo'l oyog'imga albatta Alloh Allah razı olsun. Rizvonni biz yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa oxirgi chiqqan videolardan so'ng xalqimizning bu kishiga muhabbatlari bo'lakcha bo'ldi. Men nima uchun ahinga hasharaga kerakligi o'zimni oxirgidan juda qo'rqaman. O'zimni qanday javob beraman deb qo'rqaman. O'zimni Allohimni qo'rqaman. O'zimni qo'rqaman. Allah hammalarimizni afv etsin, mag'firat etsin. Endi ajlab tabib tabib emas, boshdan o'tkazgan tabib. Har qancha bizda hozir bo'la turib biz qadriga yetmayotgan ne'matlarimizning qadrini siz Rizvondan so'rang. Yaqinda Abdurahim qori ukamiz bilan suhbat bo'lganimizda ular Namangandagi, hozir Hindistonda davolanmoqdalar. Nima uchun Hindistonga hozir davolanish ketyapsiz? Abdurahim Sardor aka hech bo'lmasa bir marotaba shu sajdaga o'zim boshimni qo'ysam bo'ldi dedi. Men boshqa armonim yo'q edi. Shu ilinjda ketyapman dedi. Endi biz har kuni necha marotabalab sajdaga bosh qo'yishga imkoniyatimiz bo'la turib qo'ymayapmiz. Yurishga imkoniyatimiz bo'la turib joyiga bormayapmiz. Oyoqlarimiz qaysi bir gunoh manzillarga bizni yetaklayapti. Qo'llarimiz shuncha saxovat, shuncha yaxshilik qilishga imkoniyati bo'la turib, bu qo'llarni qancha gunohlar qilyapmiz. Ko'zlarimiz, tillarimiz, quloqlarimiz hammasi ertaga qiyomatda guvohlik beradi, tilga kiradi. Mana shu hozirgi imkoniyatingiz borida shu videoni tomosha qildingizmi? Demak, sizni Alloh chaqirmoqda. Keling azizlar, Allohning baytini obod eting. Nafaqat bu yerda, respublikamizni deyarli hamma viloyatlarda qanchadan qancha masjidlar hozir qiynalmoqda. Yordam bering ularga. Keling, chunki bu bizni zimmamizdagi, bizni o'zimizning yurtimizdagi masjidlar. Alloh hammangizdan rozi bo'lsin va shu yaxshilikka hissasini qo'shadiganlardan har doim shunga sababchilardan qilsin hammalarimizni. To'g'ri yo'lni adashtirib qo'ymasin. Alloh hammamizni yaxshi qilsin. Hamma xalqlarga o'zingizni xayrli qo'shga harakat qiling. O'zini albatta Alloh uchun hammangdan Alloh amin. Alloh razı olsin. Salomat bo'linglar.
Yürü, hadi oturalım. Sizlarga nima qilganimiz? Shu joyda. Sizning nomingizga kampaniya ochishgan, Rizvon deb. Rizvon dizayn guruhini ochganmiz. Siz to'yingizga borgandan keyin mana shu g'oyaga qo'yib qo'yganmiz. Inshaalloh, Alloh ham qabul. Amin. Amin. Amin, aytgansiz kelsin. Alloh hammangizni. Amin. Amin. Rizvon so'zining ma'nosini qaradik. Rozichilik, minnatdorchilik ekan. Qur'onda ham Alloh taolo roziligi kelgan ekan. Xudo xolasa Alloh roziligi yetishlik deb qo'ydik shu narsani. Bu maqsadimizga erish uchun hammani, klientlarimizni ham, ishchilarimizni ham rozi qilishga harakat qilyapmiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan ham. Ha, Alloh rozi bo'lsin. Qani yuring, ko'tarib. Qani o'zingizchi? Umidjon akamlar ham kelib qolgan bo'lsa kerak, hozir Xudo xolasa. Ey qadamlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qadamlaringiz qanday? Yaxshimisizlar? Hozir. Beshni. Qabe desam o'chib qo'y. Ishqara. Hozir. Mashinada endi yo'llar. Mashinada o'tkazasizlar akalar. Assalomu alaykum. Beshni o'chib qo'y buni.